Assalomu alaykum, oliyjanoblarning ashaddiy obunachilari. Biz sizlarga yangiliklarni ulash maqsadida video syomkamizni boshladik. Bittadan layk bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysalaring, yangiliklarni birinchidan bo'lib ko'rishda muvaffaq bo'lasizlar. Bizni umra safarimiz 14 kunlik bo'ladi. 14 kun ichida 3 kun Madinai Munavvarada bo'linadi, 11 kun Makkada bo'linadi. Madinada esa 2 mahal ovqat beriladi, o'zbek milliy taomlari. 11 kun Makkada 3 mahal o'zbek milliy taomlari beriladi bizni firmamiz tomonidan. Гостиница miz oraliqlari Madinada 150-200 metr atrofida bo'ladi, Makkada 1,5-2 kilometr oralig'ida bo'ladi. 24 soat davomida avtobuslarimiz bo'ladi, bemalol bepul tarzda bo'ladi. Kech payt 12:01da ibodatga chiqsangiz ham avtobuslar bir kishi uchun ham xizmat ko'rsatadi. Bitta to'lovni ichida sayohatlarimiz bor: Qizil dengiz, xurmo bog'i, Qur'on bosmaxonasi va shu kabi ziyoratga olib chiqiladi ellikboshlarimiz tomonidan sayohatlarga. 14 kun davomida 10dan oshiq sayohatlarimiz bor. Bizni firma tomonidan beriladigan narsalar: sumka, bejik, nimcha beriladi va 14 kun sayohat ibodatdan qaytayotganingizda 5 litr zamzam suvi hadya etiladi. Bemalol o'z joylaringni bron qilishlaring mumkin bo'ladi. Bizda to'g'ridan to'g'ri reyslarimiz Farg'onadan, vodiydan, Namangandan bo'ladi. Toshkentdan kunora reyslarimiz bo'ladi. Bemalol o'z joylaringni bron qilishlaring mumkin. Biz 12 viloyatga onlayn tarzda ish faoliyatimizni olib boramiz. Загран pasportlaringni tashlasalaring, biz счёт raqam beramiz. Bemalol o'zlaringga qulay bo'lgan bank filiallaridan to'lov qilishlaring mumkin bo'ladi, cheklarni olishlaring mumkin bo'ladi bankdan. Bizni vodiydan kuzatib turgan aka uka yaqinlarimizga bo'lsa, biz rasmiy kassalarimiz bor. Bemalol ofisga kelib, batafsil ma'lumotni olib, rasmiy kassalarda to'lov qilishlaring mumkin bo'ladi. Endi eng asosiysi narxida bo'ladi. Narxi 12 viloyatga 1000 dollardan qilib belgiladik. Bemalol telefon qilishlaring mumkin bo'ladi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Yangiliklarni chiqarishda siz muxlislarimiz uchun davom etamiz, xudo xohlasa. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.